assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar hurmatli obunachilar mana sizlar bilan e, koreyaning bayramlari bilan tanishtirishda demak barcha e, marosimlari bilan tanishtirishda davom etamiz va testda ko'p tushadigan savollarga osongina tayyorgarlik ko'rish bir besh oltita termin yodlab qo'yish bilan demak katta katta testlarni osonlikcha e, testni to'liq o'qimasdan savol va javoblarni o'qib topadigan qilib tayyorlashda imkon qadar men ko'proq narsa yoritishda işte, harakat qilyapman buning uchun sizlardan layk like va podpiska bosishni iltimos qilib qolaman demak darsimizni boshladik hop bugungi darsimizda koreyani to'y va o'lim marosimlariga e, to'xtalib o'tamiz buning uchun ham bir ozgina mana so'zlarni terminlarni yodlab qo'yamiz ekan ko'ronshik ko'ronshik degani to'y birinchi so'zimiz ko'ronshik keyingisi pebek pebek degani bu kelin salom ya'ni yuz oshdi desak ham bo'ladi kelin salom ana shu to'y kuni bo'ladigan marosim bu ham demak bunda pebek marosimida e, kelin va kuyov kuyovni ota onalari yaqinlariga salom berib e, e, shunda bularda demak e, olmaxon yong'og'i deymizmi pam deb qo'yadi garslarda shu narsalarda va e, chilonjiyda katta chiyda bor chilonjida de deyiladi shu narsalarni kelin kuyovga otadigan marosimi pebek deb atalar ekan va cho'p cho'p chongcho'pchang cho'p cho'pchang degani bu to'yga taklifnoma taklifnoma chugiygim va cho'yigim degani bor chugigimi demak to'yona bo'lsa cho'yigim o'lim marosimi bo'lsa o'limda ham ularda to'yonani singari o'limda pul berish holatlari juda ko'p demak o'lim marosimini changneshik deyilar ekan changneshik degani bu taziya desak ham to'g'ri keladi bizda demak ko'mish marosimini chanshik ekan va sangbok sangbok degani demak aza kiyimi sangil tanghada degani demak azaga ok. uchramoq ya'ni kim yaqin kimdir yaqinidan ayrilmoq degan ma'noni berar ekan keyin chesa degani bor chesa bu, bu e, har yili bularda o'tganlarni har yili o'tgan kunida eslaydigan bir marosim bor o'zbekchada yil deb qo'yamiz yili kelidi deb shunga <laughs> o'xshash demak chesa deb har yili o'tgan kunini nishonlash marosimi bo'ladi ularda bunda tuzalgan stolda chesasan deyilar ekan demak hozir shularga batafsil to'xtalib o'tamiz ho'p koronshik demak to'y to'yga taklif qilinadigan taklifnomani chong chopchang deb atalar ekan demak taklifnoma chong chopchang mehmonlar chugigim nego deyapti demak mehmonlar to'yona to'lab deyapti birga ovqatlanishadi deyapti to'yxonada to'y marosimi ham birpaslik narsa kimdir erta borgan odam oldin ovqatlanib oladi yoki kech borgan odam oldin marosimda qatnashib keyin ovqatlanadi demak marosiman hamma bitta zalga yig'ilsa bir birpasda mana shu kelinni chaqiradi kuyovni chaqiradi va ikkovini to'yi bo'layotganini e'lon qiladi kelinni ota onasiga va kuyovni ota onasiga salom berish bilan shu to'y marosimi bir birpasda yakunlanadi bundan keyin keyin a shu kelin salom marosimi bo'ladida bunda e, to'yda vedingres deydi mana masalan shu kunlarda deyapti masalan milliy to'ylardan ko'ra deyapti veding tres degani demak fata to'y fatasini kiyib soyangshik koronshik de so'yang degani demak g'arbcha to'y qilishlar hozir koreyada ham urf odatga kirgan lekin o'zlarini milliy to'yi ham saqlanib qolgan buni pebek dedik kelin salom bo'lar ekan ho'p demak changne o'lim marosimi ya'ni taziyaga borilganda demak changneshig habshida deyapti demak ta'ziyaga taklif qilingan bo'lsak imkon qadar qora kiyim kiyib borish kerak ekan karslarda shuni esdan chiqarmaymiz qora kiyim bilan kiyib borilar ekan o'tgan odamni yaqinlariga demak oila a'zolariga qanchalar qayg'udasiz degan gaplari bilan salomlashib va o'tgan odamning ana shu aza tutilayotgan xonadonida demak tunni birga o'tkazish ham bo'larkan hop karislarni milliyligi bo'yicha yerga ko'milgani bilan hozirgi kunda yaqin orada deyapti demak o'likni yoqib turib t deb qo'yadi natang degani bu a shu kullarni saqlaydigan bir u ham bir e, nima desa bo'ladi shu kullarni saqlaydigan bir nimasi bor o'zini binolari bo'ladi alohida shu e, endi agar o'lgan odamni yaqinlarini o'zini yeri bo'lsa o'n besh metrcha balandlikda adirliklarga olib chiqib ko'miladi asosan lekin yeri yo'q holatlarda ko'pchilik hozir e, demak o'likni yoishyapti yani. va uchinchisi mana chesa demak bu o'tgan odamlarni har yili mana oila a'zolari o'tgan odamlarni deyapti har yili o'tgan kunida deyapti demak ehson o'tkaziladi deyapti milliylik bo'yicha ehson stoli bo'lgani bilan yaqin paytda deyapti de o'tib ketgan odamni yaxshi ko'rgan ovqatlarini ham qo'yishyaptikan bu bayramdagi ehson marosimini chare deb atashar ekan bunda ham test savollari juda ko'p tushadi mana shuni bilib qo'yish kerak emas chesa degan chare degan so'zlarni terminlarni bilib qo'yamiz ekan mana shu masalan o'tgan odamni yilligini eslayotganda kunni nima deb ataydi degan savollar tushadi charey deyiladi yoki o'tgan odamda bir yilda bir marta qanday marosim qilinadi chesa degan savol shunday savolni o'qiysizda pastiga javobga qarasangiz demak mana shu yerda tayyor mana mana shu terminlarni ishlatsangiz siz testni to'liq anaqa uzun testlar bo'ladida o'qib chiqish shart bo'lmay qoladi shunday ana shu besh o'nta so'z men aytgan tepada aytgan so'zlarimni yodlab qo'ysanglar bo'ldi kan kifoya qilar ekan ya'ni, yani mana changni o'lim to'g'risida testlar bo'lsa o'lim marosimi nima deyiladi changne demak o'lim marosimi bo'layotgan joyda nima bo'ladi deyiladi desa chang eshik yoki bo'lmasa bu yerga nima qanaqa kiyimda boriladi demak hamma qop qora kiyim kiyib borish kerak bo'ladi o'limga nima qilingan pul to'langan pulni nima deyishadi desa choyigim degan shu terminlarni yodlab qo'yganinglarna ishlatsanglar va mana to'y haqida ham mana nima bor nima haqida gap ketyapti deyapti bu yerda asosan mana shu test juda ko'p har xil aylanib keladi koreyaning milliy to'yi a demak to'y milliy xonle deyapti xonle degani nikoh to'yi a demak milliy to'yi va g'arbcha to'y bor deyapti odatda shu paytda hozirgi paytda demak fata kiyib olib e, g'arbcha to'y qilgani bilan biroq deyapti de, e, fata kiyilgan e, to'y qilsa ham deyapti de, undan keyin pebek degan udum punsib degani udum degani de, demak pebek ya'ni kelin salom degan udumi hozirgacha qolib kelyapti deyapti deyap de. baxt tilab deyaptia erkakning ota onasi va qarindoshlari hmm. ana men aytgandek olmaxon yong'og'i va chilon e, chilonjiydalarni e, kelin kuyovga irg'itishadi e, deyapti hop mana shu narsa marosimni nomi nima yoki qanaqa kiyimlar kiyishadi deganda demak pebek chiqadi asosan savolga so javob demak ana shu milliy to'yni nima deydi desa pevek degan javob berasiz to'yda qanaqa hozir shu kunlarda nima kiyilyapti desa veding dress deb javob berasiz va shunga o'xshash narsalar bo'ladi kunlarda qanaqa to'y qilinyapti desak demak soyanshik koronshik deyiladi demak g'arbcha to'y qilinyapti ko'proq milliy to'yni nima deydi desa chontong holle deb ataladi desak bo'laverar ekan ana koreyani o'lim va to'y marosimlari haqida qisqacha ma'lumot oldinglar demak bugun shu yerda bugungi no darsimizni nihoyasiga yetamiz keyingi darsda ko'rishguncha omon bo'linglr